Sanda kaç çıkıp oldu? O zaman en peak payetli screenshot bu oldu. Minti kral hemen de. Minti neden kok kralı? Kulüme geldi kok. Ne geliyor? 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 Ne Hop. Nima gap? Hamma sportchilar urush yuribdi. Men urush uchun borganim yo'q edim. Men o'sha taklif qilishganiga borib, mana shu yoshlarni fikriga nima deysiz degan savolga javob berish uchun My Five telekanalining o'sha Amirxon Mal show'siga bordim. Maqsadim birovni dilini ortish, yo birovni ko'nglini ortish bunaqa. Hammani xafa qilish tudasida mana sizga. Maqsad dedi. Xudo xolasa jiccha vaqt soat o'tib, men hammasini tushunib olasizlar. Menga vizit tashlagandan keyin men sraz farqaga telefon qildim, aka, nima bo'lyapti, nima desam, uka sen bilan jang qilishni xolayapti. Ha, bo'ldi, aka, jang qilish kerak bo'lsa, olib keling zalga, men bilan katta arenalarda urushish kerak emas, bola TikToker. Men trenajning zalimda bo'laman. Olib kelsangiz birga trenovkada sparring tushib, chiroyli qilib bo'y tushib ko'rsatamiz aka. Ortiqcha gap so'z gapirgan. Ham yo'q, eshitmadingam. Keyin menga juda ko'pchilik podelitsa qildi videosini. Keyin video obrashenie qildim. Xullas zo'rta va o'sha arenasida tomosha qilib o'tiribman. Xotinlar bilan vala-vala, un bilan vala-vala, bun bilan vala-vala tudasida bo'lib turdi. Eshitib o'tirdim. Bo'g'ilib xotinlar bilan gap o'ynashib, boshqa qilib yurishibdi. O'sha Odilxon boshqa to'dasida bilmayman. Men ona narsa ko'tara olmayman. Keyin ikkita uchta gaplar bo'ldi, lekin unga ham indamadim. Mayli dedim, biji-biji qilaversin dedim. Orqa tarafga o'tdim. Uka, baqa qarang dedim. Sansirib gapirganim yo'q. Ukajon, sizni maqsadingiz jangmi yo PR-mi dedim. Agar PR bo'lsa, davay PR-ni qilavering uka, men PR-ga yomonligim yo'q. Farruh aka o'rtada bo'lganmi o'sha intervyuda dedim. Ha, dedi, hozir olib kelaman. Farruh aka olib keldim yonimga. So'radim, lishni gap bo'lgan yo'qmi o'rta orqamda dedim. Yo'q, lishni gap bo'lgan yo'q, tudasida hamma narsa chotki bo'lgan dedi. Bo'ldi, gap so'z yo'q desam, mas bilan qachondir jang qilaman baribir deyapti. Bespanetga senga kecha prima efirda video obrashenida gapirdim. Ukajon, hammamiz bir bo'lib o'zbek bo'lib, hammamiz bir bo'lib chiqib uraylik o'sha chet eldagilar dedim. Mayli. Paniyatga yaxshi rivojlanmaganiga yana shunga yarasha javobini oldi. Men libo'y joyda to'g'riman. Kim qanaqa savol bersa, to'g'ri javobni oladi. Vaqt ko'rsatadi xudo xolasi. Mana shu bitta sababi, bitta narsa borki, shunaqa TikTokda chiqib, unga PR qilib, bunga PR qilib tuda-suda qilib buyurishmaydi menga. Yurgani uchun juda yaqinmi. MMA'da ancha narsa quturga ketib qolyapti, minusga ketib qolyapti. Unda sal haddini bilish kerak odam. Haddini jiddiy bo'lsa ham bilish kerak. Kelmayman dedi. Kim menga tashlagan video obrashenyasini qaysidir kanal qo'ydi, o'shani kommentariyasiga kirsam hamma u bilan la'natlayapti. Nima kerak bu odam o'ziga shuna narsani? Almash, ana ko'tib ol, ana kim o'ykki? Yo, bratni oldik o'zi. Nima kerak bu odam o'ziga shunaqa narsani pozvolyat qilib, birovdan so'kish eshitib, klon deyishni eshitib, boshqa qilishni eshitib. Bilmayman, men aytdim, mo'mona qo'yilmaydi. Mayli, hamma o'zini bilib oladi xudo xolasi. U yosh bolalar bilan meni gaplashadigan gapim ham, qiladigan ishim ham yo'q. Qanaqa tushunsa, o'zi uchun tushunib oladi. Men PR qilaman. Liboy bilan PR qilaman, lekin bunaqa grязный PR qilmayman. Birovga vizit tashab, birov unaqa qilib, bunaqa qilib. Men o'zimga yarasha yo'nalishim bor.
Hammani o'ziga yarasha o'ranishi bor. 50 ta urushgan bayislar bor. Itam tanimaydi. Men urushgan bo'lsam 5-6 ta urushdim. To'g'risi. Men o'zimga yarasha qaniyatgan bor. Bespanetga bosman. Xalqni oldiga chiqib olib, Zubayra ko'rishaman, unga ko'rishaman demayman. Hamma o'zini haddini bilsin, davolasin. Men ham boshqasi. Hammaga rahmat kattakon. Sog'-salomat bo'linglar. Jamoat joyida qilgan noto'g'ri ishim uchun, agar noto'g'ri ishim bo'lsa, hammalaringdan uzr so'rayman. Sog'-salomat bo'linglar. Hammalaringni hurmat qilaman. O'zbekistonli bo'lgan har bitta erkakni, har bitta ayolni hurmat qilaman. Anaqa negativ ko'ralmaslardi bas. Hozir 15 tursa ham bu haqiqiy erkaklar, haqiqiy ayollarimizni hurmat qilaman. Sog' bo'linglar. Endi men uyga ketdim. Bir bevaz bo'lib qo'shimcha